Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz do'stlar, ko'p eshitganingiz, doim qulog'imizga chalinadigan bir mavzu haqida suhbatlashmoqchimiz. Taqvodorlar, taqvodorlik, muttaqilar yoki muttaqilik, mu'min musulmonlar orasida yashar ekanmiz. Albatta, bu kalima, bu jumlalar tez-tez qulog'imizga chalinib turadi. Taqvo o'zi nima? Taqvo deganda siz u bizlarni tushunayotgan tushunchalarimiz to'g'rimi? Mana bular xususida ma'lumot berishga harakat qilamiz. Bir zarardan saqlanishlik maqsadida qilinadigan ishga taqvo deyilar ekan. Shariatda esa, dinimizda esa Alloh azza va jallani g'azabiga olib boradigan, Alloh azza va jallani norozi qiladigan, oxir oqibatda yuzimiz qaro bo'ladigan ishlardan saqlanishlikka taqvo deyilar ekan. Xalqimiz orasida taqvo, taqvodorlik xususida so'z borar ekan, bu bir faqatgina ibodatdagi odamlarga yoki ibodat mahalligagina xos bo'lgan bir amal deb biladilar. Taqvo faqat masjidda bo'ladi. Taqvo faqat namozda bo'ladi. Taqvo faqat ro'zada bo'ladi. Aslida-chi? Aslida taqvo Allohning rizosiga eltuvchi har qanday amalni qilishlik, bu mana shu kalimani ma'nosiga dohil bo'lar ekan. Allohning g'azabidan uzoqlashtiradigan har qanday amaldan qochishlik aynan mana shu kalimaning ma'nosiga dohil bo'lar ekan. Abdulloh ibn Mas'ud, Abu Hurayra radhiyallohu anhumolardan turli o'rinlarda so'ralganda ayni javobni berganliklari rivoyat qilinadi. Taqvo o'zi nima? Dedilarki, hayotingizda hech tikonzordan yurganmisiz? Savol so'ragan odam, "Ha, albatta o'tganman, yurganman" dedi. Tikonzordan o'tgan bo'lsangiz, tikonlar oralab borayotganingizda qay holatda bo'lgansiz? Tikonzordan yurgandan keyin qanday bo'lasiz? Hushyor bo'lasiz. Hushyor bo'ldim. Tikonlarni birortasini bosib olmaslik uchun ehtiyot qildim. Tanlab tikon bo'lmagan joyga oyog'imni qo'yib, sekin-sekin azor ko'rmasdan, zarar ko'rmasdan bu tikonzordan chiqib ketdim. Ana o'sha taqvo bo'ladi, dedilar. Sizni bu qilgan amalingiz taqvo. Siz saqlandingiz, siz qo'rqdingiz, siz o'zingizni avaylab asradingiz, oyog'ingizga tikon nishlari, nayzalari sanchilishligidan. Mana bu taqvo bo'ladi. Taqvodor odam bu hayotda yashar ekan, mana shu kayfiyat bilan yashaydi. Otamiz Odam alayhissalomni Alloh azza va jalla jannatda o'tgan umrlari mobaynida birgina qaytariq bilan, nahiy bilan sinadi. U ham bo'lsa, faqatgina mana shu daraxtdan yemaysiz dedi. Odam alayhissalom otamiz shaytonning vasvasasiga aldandi va natijada shu daraxtga, shu mevaga qo'l urdi. Taqvosizlik qildi. Ya'ni Allohning g'azabiga eltuvchi ishni qilib qo'ydi. Shuni qilmasliklari taqvo bo'lar edi. Natijada o'zlari va u kishining zurriyotlari yer yuziga tushirildik va bu yer yuzida ayni manhaj asosida, ayni qonun qoida asosida Alloh azza va jalla sizu bizlarga bir hayot berdi. Bu hayot buyruqlar va qaytariqlardan iborat. Buyurganlarni qilishlik bilan, qaytarganlardan qaytishlik bilan esa maqsadga, manzilga albatta ulashasiz, yetib borasiz. Umar radhiyallohu anhu ashoblaridan so'ragan ekanlar, taqvodor kimligini aytinglar. Shunda birlari dediki, namozxonlar. Umar dedilarki, namozni fosiq ham fojir ham o'qiyapti. Ikkinchi birlari dedilarki, ro'zadorlar. Umar dediki, ro'zani fosiqlar ham tutyapti. Boshqa birlari haj, hojilar dedilar. Shunda Umar radhiyallohu anhu, hajga borib kelayotganlarni ham ko'ryapmiz. Taqvo man in amaltahu bid-dinari va dirham sadaqaka. Taqvodor shunday bir insoniki, agar u odamni dinor va dirham bilan muomala qilganingizda, sinab ko'rganingizda sizni aldamaydi. Sadaqaka, sizga sodiq qoladi.
dinaru dirham bilan muomala qilganingizda sizga sodiq qolgan odam ana o'sha odam haqiqiy taqvodor bo'ladi dedilar. Suhbatimizda asosiy e'tiboringizni masalani mana bu tarafiga qaratishlikni xohlagan bo'lar edim. Taqvodorlik bu ustimizdagi libosimiz va yoki qilayotgan ba'zi ibodatlarimiz bular bilan cheklanmas ekan. Taqvodorlik, taqvo bu bir hayot manhaji ekan. Hayotimizda bo'layotgan muomalalarimiz bularni barchasida taqvodorligimiz namoyon bo'lib turishligi lozim ekan. Inson bu hayotda yashar ekan rioya qilishligi lozim bo'lgan haq huquqlar bor. Albatta eng birinchisi Allohning haq huquqlari. Ibodatlar mana bular sirasidan Allohning haqlari bo'lgan amallar. Navbatdagisi payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamning haqlari. Payg'ambarimizga bo'lgan hurmatimiz, u kishini orqalaridan, izlaridan sunnatlariga ergashishligimiz. Bular Rasulullohning haqlari. Ana undan keyin atrofimizda qurshab turgan, siz bilan biz bilan birga yashab turgan zamondoshlarimiz, ota, ona, ahli ayol, qavm qarindosh, qo'ni qo'shni, balki umringizda bir martagina qarshilashadiganingiz bir sotuvchi, barchalari sizni ustingizdagi haqlari bor ekanligini eslashligingiz va bularga rioya qilishligingiz, huquqlarni o'z o'rniga qo'yishligingiz bu haqiqiy taqvo bo'lar ekan. Chunki bu dunyo huquqlar dunyosi. Mana shu haqlar haqida biz so'ralamiz. Mana shu huquqlar, haqlarga ko'ra Alloh azza va jalla siz va bizni so'roq qiladi, savolga tutadi. Umar radhiyallohu anhu yuqoridagi so'zlari bilan ayni mana shu ma'noga siz va bizni e'tiborimizni qaratyaptilarki, dinor va dirham bilan muomala qilishlik, dinor va dirhamdagi muomalada aldamaslik, ya'ni boshqa birovlarning haqqiga kirmaslik, boshqa birovlarning haqqini yemaslik bu taqvoni eng asosiy ko'rinishlaridan biri hisoblanar ekan. Yana boshqa bir rivoyatda Umar radhiyallohu anhu yonlarida bir kishi boshqa bir kishini maqtab qoldi. U odam unaqa odam, bu odam bunaqa odam deb yaxshi sifatlar bilan maqtay boshladi. Shunda Umar radhiyallohu anhu asafarta ma'ahu, siz u odam bilan safar qilganmisiz? Atajarta ma'ahu, siz u odam bilan tijorat qilganmisiz? Aqrattahu, siz odamga qarz berganmisiz? Deb savolga tutdilar. Bu savollarni barchasiga u odam haqida og'zi to'lib maqtanib gapirayotgan odam yo'q, yo'q, yo'q degan javobni berdi. Shunda Umar radhiyallohu anhu agar unaqa bo'lsa maqtamang. Ya'ni insonni faqatgina masjidga kirib chiqishligi, maqtashlik, unga tazkiya berishligimiz uchun kifoya qilmasligini aytmoqchi bo'lyaptilar. Bir insonni maqtashlik, bir inson haqida yaxshi gumonda, yaxshi tushunchada bo'lishlik bir narsa, lekin u odam haqida boshqalarning oldida guvohlik berib, u odamga tazkiya berishlik boshqa bir narsa. Ubaydulloh ibn Umar Madinaning faqihlaridan birlari, Umar radhiyallohu anhu ning o'g'illari. U kishidan bir kishi kelib, menga nasihat qiling, va'z qiling dedilar. Shunda Ubaydulloh yerdan bir siqim tuproq oldilar va dedilarki, mana shu tuproq og'irligicha, mana shu tuproq og'irligicha insonlarni haq huquqlarida taqvo qilishliging butun dunyo insonlarini nafl ibodatlaridan afzalroqdir dedilar. Qaytaraman, bir siqim tuproqning og'irligicha insonlarning haq huquqlariga doir taqvodor bo'lishliging butun dunyo insonlarini nafl ibodat qilishliklarini ajridan savobidan ko'ra buyukroq dedilar. Albatta bu juda ham katta gap. Tushunchalarimiz, dunyo qarashimizni o'zgarishligi uchun kifoya qiladigan bir gapki, taqvo bu bir hayot. Taqvo bu butun bir borlig'imizni qamrab olishligi lozim bo'lgan bir sifat. Hudayfa ibn Qatada deb nomlangan salaf ulamolaridan birlari masjidda azon chaqirilganda do'konlarini yopib namozga shoshilib ketayotgan tojirlarni ko'rdilar va ularni
oldilaridan chiqib to'xtatib, "Ey birodarlar, insonlarning haqqini yemanglar. Insonlarning haqlariga kirmanglar. Ana undan keyin oxirgi safda turib bo'lsa ham namoz o'qishligingiz sizga zarar qilmaydi" degan ekanlar. Odamlarning haqqini yesangiz, insonlarning haqqiga kiradigan, haq tanimaydigan odam bo'lsangiz, siz birinchi safda turib namoz o'qiganingiz bilan u birinchi safda jamoatda o'qigan namozingiz sizga foyda qilmaydi. Alloh azza va jalla o'zining kalomida aytganlaridek, Alif lam mim zalikal kitabu la rayba fi. Bu kitob shunday bir kitobiki, bu kitobining ichida shak, shubhaga o'rin yo'q. Yolg'oni yashig'i yo'q. Hudan lil muttaqin. Taqvodorlar uchun hidoyatdir. Hidoyat manbasidir. Alloh barchalarimizni hidoyat ahlidan, Qur'on ahlidan bo'lishligimizni nasib aylasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.